Yangi yilda metallurg madaniyat saroyi yana kulgu ixlosmandlari va tashabbuskor yoshlar bilan gavjum bo'la boshladi. Bu gal Olmaliq metallurgiya kombinati Qumnoqlar va Zukkolar ko'z tegmasin terma jamoasining katta konsertiga tashrif buyurgan yosh qari hazilkash yigitlarning ichak uzdi hangomalaridan bahramand bo'lib, guldiroz qarsaklar bilan ularni olqishlashdi. Endi men qarayman, sizga bitta shartimiz bor. Agar bizani guruhga qo'shmoqchi bo'lsangiz, xo'sh Shu o'rinda ko'z tegmasin terma jamoasi haqida ikki og'iz so'z. Olmaliq metallurgiya kombinati yoshlar ittifoqi va kombinat korxona va bo'linmalarining tashabbuskor yoshlari hamda Qumnoqlar va Zukkolar jamoalarining eng ilg'or yoshlari tomonidan shakllantirilgan ko'z tegmasin terma jamoasi o'z ichiga bir necha yillardan beri sahna to'rida tomoshabinlar yuzida tabassum uyg'otib, keng jamoatchilikni yurtimiz va shahrimiz ijtimoiy hayotida dolzarb bo'lgan ayrim muammolarga kulgu orqali e'tiborni qaratib kelayotgan ijodkor yoshlarni bir yerga jam qilgan. Eng e'tiborlisi, ushbu yoshlar bir vaqtning o'zida kombinatning turli korxonalarida ishlash bilan bir qatorda bo'sh vaqtidan unumli foydalanib, Qumnoqlar va Zukkolar oilasidek yagona va kuchli jamoaga bir kishiga ulgurdi. Qumnoqlar va Zukkolar jamoalarining har bir chiqishini shahrimiz yoshlari va kulgu ixlosmandlari katta qiziqish va intiqlik bilan kutishadi. Har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinadigan ko'z tegmasin terma jamoasining konsert dasturi esa nafaqat tomoshabinlar ko'nglini ko'tarishga, balki kitob ulashishdek xayrli ishni boshlab berishga ham turtki bo'ldi. Kombinat yoshlar ittifoqi kengashi hamda ko'z tegmasin jamoasi tashabbusi bilan tengdoshingga kitob ulash aksiyasiga start berilishi bilan bir qator faol va befarq bo'lmagan hamshaharlarimiz o'zlarining kitoblari bilan ushbu aksiyada ishtirok etishdi. Aksiya doirasida kombinatimizning ko'plab korxona va tashkilotlari, kon boshqarmalari, metallurg madaniyat saroyi jamoasi, o'quv markazi kabi korxona va bo'linmalarda faoliyat yuritayotgan rahbar xodimlar, kombinat va shahar yoshlar ittifoqi yetakchilari va bir qator ishchi xodimlar faol ishtirok etishdi. Shu bilan birgalikda kombinatimiz rahbariyatidan Ulug'bek Fayozov, Azimjon Mirzajonov, Abdurashid Hasanovlar ham aksiyada faol ishtirok etib, yoshlar tashabbusini qo'llab-quvvatladilar. Tengdoshingga kitob ulash xayriya aksiyasi 9 fevralga qadar davom etadi. Ushbu aksiyada siz ham ishtirok eting va xayrli ishga o'z hissangizni qo'shing. Buning uchun siz o'zingiz ta'lim olayotgan muassasa yoki faoliyat yuritayotgan korxona tashkilot Yoshlar ittifoqi yetakchisiga murojaat qilishingiz bilan birga Metallurg madaniyat saroyi boshlig'i o'rinbosari Bekmirza Janibekovga o'z kitoblaringizni topshirishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, xayriya aksiyasi doirasida sizlar tomoningizdan taqdim etilgan kitoblar shahrimizdagi 80-chi hamda 6-chi maxsus maktab tarbiyalanuvchilariga topshiriladi.